Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana hozir men sizlarga elektrosikletlarni, ya'ni mirovlarni tanishtirib o'taman. Birimiz 500 kilolik. Oldi o'ralgan holati, yonlari ochiq, lekin oldi o'ralgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda tashxis bo'ladigan joylarigacha bor, bemalol. Qo'lda akkumulyator qilib ushlangan mumkin. Balolar, katta balolarda mana. Ramalar, katta ramalarda ko'rishlar mumkin. Amortizatsiyalari ham ko'r. Mana bortlari. Keyin xuddi shuni mana qora rangni yopiq holati ham bor. Bu ham 500 kilolik. Ko'rishlar mumkin, ochiq holat. Optim narxlarda, demak, biz turlarimizda telefon raqamlari, ekranni ochiq qismlari, mana eng zo'ridan keldi. Kabinali, fonli yopiq, 1 tonnaligi bu. Bolalar ham katta bolalardan arqalarini ko'rishlar mumkin, ancha ham baland. Deyarli labo bilan bir xil bo'ladi, mana arqa faralari ham labo farada. Ko'rishlar mumkin mana. Bemalol. Ichlarini ochib ko'rsataman mana. Kartlari, ochib bekilgan joylari mana. Oynasini ko'tarib tushiradi mana, ko'rishlar mumkin. 2 kishilik mana skorlar, avtomat korobka bo'ladi. Birinchi skor ko'rib turib, gazni bosib, skoraveradi mana. Hamma narsasi bor. Monitorlari fleshga tushayotgan joylarigacha bor, bemorlashtirish deb ko'chlayib, bu tepalarda mana ventilyatorlargacha bor. Svetlari, mana baka o'ylari ko'rishlar mumkin. Polni o'ralgan pastda pechkalarigacha bor, bemorni ko'rishlar mumkin. Mana. Qopilishlari ham mana zo'r. Tepalarda mana faralarigacha bor, bemorni murojaat qilaverasizda. Telefon raqamlari ekranda ochiq qismda bo'ladi. Bu mana 1,5 tonnalik yetib keldi, ko'rishlar mumkin. Oldiramalari baquvvat, tonnasiga yarasha bo'ladi, ko'rishlar mumkin mana. Bemalol 2 kishi o'tirib ketaveradi. Balonlar ham juda katta bo'lib qo'yiladi, shiroki balon bo'ladi. 1,5 tonnalik. Arqalarni ko'rishlar mumkin, o'ta baland. Balonlar kattaligi shunday ko'rinadi, mana bu ham 500 kilolik oldi yopiq holati. Bular mana 1 tonnalik oldi ochiq. Balonlar katta balonlar, shiroki balonlardan qo'yilgan. Narxlar oltin narxlardan, qanaqa rangidan kerak bo'lsa bor. Bemalol murojaat qilaverasiz. Faqat bulardan emas. Kerak bo'lsa skuterchalardan ham bor, velosiped mana. Qanaqa sanchalaring? Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz ekranning ostida bo'ladi. Kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar.